Assalomu alaykum, aka-ukalar. Mana yana bitta ishimiz, Xudo xohlasa, tayyor. Chiroyli qilib akfalarni qo'ydik. Eshik, romlar mana. Xudo xohlasa, mana ichkarilarga MDF eshiklarimizni qo'ydik. Mana MDF eshiklar. Mebel eshiklarimiz MDF. Xudo xohlasa, kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilaverasiz. Mana bag'larigacha chiroyli qilib. Kimga shunday eshiklar kerak bo'lsa, 91 481 38 38.